Sevmasang bor meni. Voy, yana nima bo'ldi, onajonisi? Peshoningizni настроения si yo'q. Man sizdan xafaman. Sizni sevish sevmasligingizni ham bilmayman. Ayol kishi qulog'i bilan sevadi. Jonim, men sizni sevaman. E, yo'q, bo'lmadi. O'xshatolmadi. Ayol kishini ko'zini chaqnatib sevish kerak. Oyog'ingiz ostiga dunyolar to'shay, onajonim. E, yo'q, bu ham bo'lmadi. Ko'zim chaqnamadi, adajonisi. E, tavba qildim, ayollarga bir nima yoqmaydi. Issiq issiq, sovuqni sovuq deysizlar. E, o'poq so'poq. Ayol kishini ko'nglini topish kerak, adajonisi. E, ko'ngil degan tana a'zo yo'q, onasi. Ayol kishini vujudida joylashgan bo'ladi u. Sevishingizni bilardim, adajonisi. Voy, hech nima qilmadim. Sizni ko'nglingiz bizni cho'ntakda joylashgan ekanda, onajonisi.